haqida qo'shiq ayt dedilar. Necha bor urinib ko'rdim, ammo har safar ona desam ovozim emas, yuragim titraydi. Qo'limga qalamni necha bor oldim, bir satr yozolmay jim qolib ketdim. Ona deb boshladim, davom etolmay ko'zlarimni yumib uzoqqa ketdim. Boshqalar kuylasa tinglay olaman, ammo o'zim aytsam yurak chidamas. Tilimga keladi mingtayu bir so'z, bitta ona so'zi aytishga qo'ymas. Ona haqida kuylay olmayman, bu qo'shiq emasdir, yaradir menda. Birgina ona deb aytganim zahot, ming sog'inch uyg'onar, yuragim ichrar. Ona haqida kuylay olmayman, ovoz ham titraydi, ko'zlar ham namdir. Kechiring qo'shig'im tugamay qolsa, onani kuylamoq men uchun dardir. Bolalik eshigin ochadi xotira, bir mayin ovozday keladi yiroqdan. Bolam degan so'zni eshitganday bo'lib, beixtiyor qarayman yana ortimga. Dunyoda qancha kuy, qancha qo'shiq bor, har birin kuylashga balki kuch yetar. Lekin ona haqida gap ketsa agar, eng kuchli yurak ham bir kuni sinar. Ona degan so'zda ikki olam mujassam, men oddiy bir inson, qaydan aqlim yetsin. Shunchalar keng ma'no sig'gan bir so'zni, qanday qilib qalbim bir qo'shiqqa sig'dirsin. Mendan so'ramanglar, nega jim qolding deb. Ba'zi dardlar bo'ladi, aytsang ham yengilmas. Ba'zi sog'inchlarni qo'shiq ham ko'tarmas. Men ham ko'tara olmadim. Ona haqida kuylay olmayman, har satri yuragim tubidan kelar. Onajon deyishga labim ochilsa, ichimda bir bola jim yig'lab qolar. Ona haqida kuylay olmayman, kuyim uzilsa ham meni kechiring. Men qo'shiq aytmayapman ona haqida, men faqat sog'inyapman. Ona haqida qo'shiq ayt
dediler.